Mening 3 o'g'lim bor. Men ishlayman va ayolim ham ishlash xohishini bildirdi. Lekin meni ko'proq farzandlarimning tarbiyasi o'ylantiradi. Islomda aslida farzandlarga kim tarbiya berishi kerak? Otami yoki onami? Albatta, Islomda bolalar tarbiyasi ota-onaning zimmasida. Bolaning tarbiyasi ayolga, "Mani bolalarning tarbiyalari bilan ishim yo'q, ko'chaga borib ishlashim kerak" degan ma'noda ota o'zini tarbiyadan demak foroq qilib, mas'uliyatsiz deb his qilishi mumkin emas. Bolalarning tarbiyasida otaning ham o'ziga yarasha burch vazifalari bor, onaning ham o'ziga yarasha burch vazifalari bor. Ana o'sha ma'nolarni demak har bir kishi o'z vaqtida, o'z joyida qoil maqom qilib ado etishi matlubdir. Albatta, uy ma'nosida, uy ichidagi ishlar, uy ichidagi bolalarni doimiy tarbiyasi onalarni demak zimmasida bo'ladi. Chunki onalar ularni qonlarida ko'targanlar, tuqqanlar, emizib katta qilishlari lozim va undan keyin ham qarab ularni tarbiyasiga alohida e'tibor berish. Ana shu bolani emish paytida, kichkinalik paytidagi hojatlari doimiy ravishda onasiga tushib turishi e'tiboridan ana shu demak ma'nolarda mana shu jihatdan ayollarning mas'uliyati ko'p bo'ladi. Mana endi demak oilani moddiy tarafdan ta'minlash esa oila a'zolari, oiladagi ona bo'lsin, ayol bo'lsin, farzandlar bo'lsin, hammasini moddiy tomondan ta'minlash, ya'ni turar joy bilan ta'minlash, oziq-ovqat, kiyim-kechak bilan ta'minlash, istirohat uchun ketadigan, davolanish uchun ketadigan, dam olish uchun ketadigan va shunga o'xshash, demak, qanday sarf-xarajat bo'lsa, erkakni bo'ynidagi vojib hisoblanadi. Oilaning nafaqasi, ya'ni ayolning, xotinning nafaqasi va farzandlarning nafaqasi oila boshlig'i bo'lmuş erkakka vojib bir amaldir. Ana uni qilish kerak. Demak, erkak kishi o'z oilasini tebratishga qurbi yetayotgan bo'lsa, xotinining talablariga javob berish, farzandlarini tarbiyasiga yetadigan sarf-xarajatni tayyorlab qo'yish zimmasida bo'lsa, ayoliga yaxshilik bilan tushuntirib, bolalarning tarbiyasi o'ta muhim ekanligi, onalar bolalarini tarbiyalashi vazifasi boshqa vazifalardan ko'ra ustun ekanligini tushuntirib, demak, bolalar tarbiyasiga alohida e'tibor berishni iltimos qilish, taklif qilishga erkakning haqqi albatta bo'ladi. Bu narsani kelishib, tushungan holda chiroyli qilib ado etilsa, albatta inshaalloh oilalar mustahkam, oradagi muhabbatlar bardavom va bolalarning tarbiyasi qoyil maqom bo'ladi inshaalloh.